Dikkat qilib turinglar. Hamma narsangiz o'rnida. Oilangiz, ishingiz, tijoratingiz, sog'ligingiz. Ammo Allohdan to'silib qoldingiz. Qadam bilan to'silib qolganingizni. Qur'on o'qiysiz, ta'sirlanmaysiz. Namozda turasiz, xayolingiz har yoqda, qalbingiz g'ofil. Zikr qilasiz, qalbingiz halovat topmaydi. Ma'ruza eshitasiz, ko'zingizga yosh kelmaydi. Bir talib eşitdi ustozidan. Her bitta qilingan masiyat uchun jazo keladi Alloh tomonidan. Kimga keladi? Mo'minga. Alloh yaxshi ko'rgan mo'minga qilgan xatosiga onida jazo beradi. Keyinroq mana shu talib bir oyog'i toyildi-da bir gunohga yo'l qo'ydi, kattagina gunohga. Ustozdan eshitgan, jazo kelish kerak. Kelmayapti. Bir gün o'tdi, 3 gün o'tdi, 1 hafta o'tdi, jazo kelmadi. Shundan keyin duo qildi Parvardigor, meni jazolamading qilgan gunohimga. Alloh uni qalbiga bir yubordi shu narsani. Uni qalbiga shu narsa keldi. Ey bandam, seni jazoladim, faqat bilmading. Axir menga munojot qilishlik lazzatidan seni mahrum qilib qo'ydim. Sezmadingmi shuni? Alloh bilan aloqasi bor odam uchun eng katta jazo Allohga munojot qila olmay qolishligi, to'silib qolishligi. Bizda yo'qmi shu narsa?